Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli Football Time kanalining aziz va qadri baland obunachilari. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining javoblarini izohlarda yozib qoldirishmoqda. Bunday e'tibor uchun, bunday ruhiyat uchun biz siz aziz obunachilarimizga kanalimiz nomidan chin yurakdan o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va shunday ruhda davom etishingizni so'ragan bo'lardik. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Mirjalol Qosimov ismli obunachimiz top loyihamiz g'olibi bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Leroy Sané edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. G'olibimizni esa yana bir bor g'oliblik bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Tottenham jamoasi a'zosi. Bu futbolchi birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Demak, sizda imkoniyat mavjud. Shunday ekan, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Futbolchi haqida aniq va to'g'ri ma'lumotlarni izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va bizning loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Paris Saint-Germain rahbariyati Zidane'ni olib kelmoqchi, Leonardo esa u bilan birga ishlashni istamayapti. PSG xo'jayini hisoblangan Qatar amiri Tamim bin Hamad Al-Soni murabbiy Zayniddin Zidane bilan muntazam aloqada bo'lib turibdi. Tamim fransiyalik mutaxassisni Paris Saint-Germain boshqaruviga olib kelmoqchi, ammo jamoa sport direktori Leonardo Zidane bilan ishlashni istamayapti. O'z navbatida Zayniddinning o'zi ham PSG sport direktori bilan ishlashni istamaydi. Fransiyalik mutaxassis jamoada sport direktori vazifasini Arsen Wenger bajarishini istaydi. Xidira Ronaldo haqida u xudbin edi. Real va Juventus klublarining sobiq yarim himoyachisi Sami Xidira Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo haqida fikr bildirdi. Men ikki xil Ronaldoni uchratganman, dedi Xidira asnashiga. Real Madridda u biroz yoshroq, emotsionalroq va xudbin edi. Bu yomon emas, lekin Ronaldo o'zini tartibga solish kerak edi. Ronaldo ko'p gol urdi va aql bovar qilmas natijalar qayd etdi, lekin jamoaga unchalik katta ta'sir o'tkaza olmadi. Cristiano bilan ikkinchi uchrashuvim Juventusda bo'ldi. U jamoaga keldi. O'shanda ham xuddi shunday xudbinlik bor edi. U gol urishni xohlardi. Sobiq yarim himoyachining so'zlariga ko'ra, Ronaldo har doim jamoadoshlarini haqorat qilgan va sovrinlar uchun ularning yordami kerakligini aytar edi. Real Madridda Ronaldo doim jamoaning bir qismi bo'lgan, ammo Juventusda Cristiano bor e'tiborini doimo o'yinga qaratgan. Lekin farzandli bo'lgach bo'shashib qolgandi. U shunday raqobatbardosh ruhga ega. Mashg'ulotlarda hamma uni mag'lub etishni xohlardi va hamma unga g'alaba qozonishda yordam berishini xohlardi, dedi Xidira. Eslatib o'tamiz, Xidira Ronaldo bilan Real Madrid va Juventus jamoalarida birga o'ynagan. Kumman Messining Barsadan sirli ketishi haqida gapirdi. U ham shubhalana boshladi. Barselonaning sobiq bosh murabbiyi Ronald Kumman jamoa argentinalik hujumchisi Lionel Messi bilan moliyaviy sabablarga ko'ra xayrlashganiga shubha ostiga oldi. Rahbariyat ba'zi o'yinchilarning ketishga rozi bo'lishimni ta'kidladi. Ular moliyani tartibga solish kerakligini aytdi. Lekin Lionel Messi ketgandan ko'p o'tmay ular kimnidir 55 million yevroga sotib olganini ko'rganimizdan keyin siz ham bu yerda boshqa gap bor deb o'ylaysiz. Nega Messi ketishi kerak edi? Dedi niderlandiyalik mutaxassis. Argentinalik yulduz yozda Paris Saint-Germainga erkin agent sifatida ko'chib o'tdi. Barsa La Ligadagi maosh chegarasiga qo'yilgan taqiq tufayli shartnomani uzaytira olmadi. Barselona qishki transferlar davrida Manchester Citydan hujumchi Ferran Torresni esa 55 million yevroga sotib oldi. Barselonaning sobiq bosh murabbiyi. Chelsea himoyachisi Real Madrid yoki Paris Saint-Germain'dan birini tanlash kerak. Unga ko'proq pul kerak. Chelsea futbolchisi Antonio Rudiger klub bilan shartnomani uzaytirish borasida kelisha olmayapti. U yozda erkin agent sifatida boshqa jamoaga o'tishi kutilmoqda. Xabar qilinishicha, u rahbariyatdan katta maosh so'ragan, biroq jamoa unga yuqori pul sarflay olmasligini ma'lum qilgan. Shu sababdan himoyachi Real Madrid yoki Paris Saint-Germainga o'tish variantini ko'rib chiqmoqda. Germaniyalik iste'dod sohibi unga faqat shu jamoalar o'zi istagandek maosh bera olishiga ishonmoqda. Ma'lumot o'rnida Antonio Rudiger Transfermarkt portalida 35 million yevroga baholangan. Ko'ramiz, Rudigerning so'nggi tanlovi qaysi jamoa bo'lar ekan. Dembele zo'r taklif oldi. Uning qarori qanday bo'ladi?
Barcelona rahbariyati jamoa hujumkor futbolchisi Usmon Dembele'ga munosabatini o'zgartirib, unga yangi bitim taklif qildi. Ma'lumotlarga qaraganda, kataloniyaliklar fransiyalik o'yinchiga 2 yillik shartnoma va 1 mavsum uchun 8 million euro maosh va'da qildi. Shuningdek, Dembele'ning natijalariga qarab turli bonuslar ham ko'zda tutilgan. Avvalroq Dembele joriy mavsum oxirida yakunlanadigan kelishuvni uzaytirishdan bosh tortgani uchun rahbariyat bilan majorlashib qolgan edi. Biroq bosh murabbiy Xavi Hernandez o'yinchining mahoratiga yuqori baho berib, uni qolishga ko'ndirgani aytilmoqda. Usmon Dembele joriy mavsumda Ispaniya chempionatida 9 marotaba maydonga tushib, 1 gol va 5 golli pas muallifi bo'ldi. Guardiola: Grealish 40-45 gol urish uchun olib kelinmagan. U bu ketishda rivojlana olmaydi. Manchester City bosh murabbiy Josep Guardiola shogirdi Jack Grealish haqidagi tanqidlarga javob berdi. Aytishcha, Jack hozir yomon o'yin ko'rsatmayapti. Grealish: U yomon o'ynayotgani yo'q. Statistikaga ishonmang. U xuddi Aston Villada o'ynagani kabi harakat qilyapti. Uning vazifasi ko'plab gollar urish emas, u 45 ta to'p kiritish uchun Cityga olib kelinmagan. Balki u noto'g'ri yo'ldadir, balki u o'z haqidagi gap-so'zlarni keragidan ortiq kuzatib borayotgandir. Agar Jack shunday qilayotgan bo'lsa, u bu ketishda rivojlana olmaydi, dedi ispaniyalik mutaxassis o'z shogirdi haqida. Mbappe dunyoning eng yaxshi futbolchisi, Messi. Ulardan qaysi biri kuchli? Paris Saint-Germain sport direktori Leonardo jamoa yulduzi Lionel Messi haqida fikr bildirdi. Uning PSG tarkibida amalga oshirayotgan ishlari yetarlicha baholanmayapti. Messi, Mbappe, Neymar kabi futbolchilar alohida olganda ham juda kuchli. Biroq ular bir joyga yig'ilganida katta kuchga aylanadi. Muhit yaxshi bo'lsa bo'lgani. Hozir Kylian dunyoning eng yaxshi futbolchisi. Messi har doim bu darajada bo'lib kelgan. Menimcha hozir ham shunday. Odamlarning tanqidi normal holat. Kim kuchliroq ekanini solishtirish mushkul. Boisi ularning biri 23, boshqasi 34 yoshda, dedi Leonardo Le Equipe nashriga bergan intervyusida. Mbappe joriy mavsum parijliklar libosida 24 ta gol va 17 ta assist muallifiga aylandi. Messida bu ko'rsatkich mos ravishda 7 va 11 ga teng. Bu murabbiy MU'ni boshqarish uchun ingliz tilini o'rgana boshladi. Uning rejasi bor. Ajaxni muvaffaqiyat bilan boshqarayotgan Erik ten Hag zudlik bilan ingliz tilini o'rgana boshladi, deb xabar bermoqda Sportsmail sayti. Manbaning ta'kidlashicha, bu mutaxassis Manchester klubini qabul qilib olishga moyil va muzokaralarga kirishdan oldin ingliz tilini mukammal o'rganmoqchi. Bundan tashqari, u Ajax xo'jayinlarini yozda ketish haqida ogohlantirishga ham ulgurgan. Hozir jamoani boshqarayotgan Ralf Rangnick mavsum oxirida boshqa lavozimga o'tkaziladi. Uning oldiga Manchester Unitedni kuchli 4-2 olib kirib, Chempionlar Ligasiga yo'llanma olish vazifasi qo'yilgan. Jamoaga bo'lajak bosh murabbiylar ro'yxatida Erik ten Hagdan tashqari Carlo Ancelotti va Mauricio Pochettino nomlar ham bor. Muhammad Salah: Agar bugun o'ladigan bo'lsam, orzu qilgan narsalarimning ko'piga erishganimni bilaman. Liverpool hujumchisi Muhammad Salah hayotdagi maqsadlari haqida gapirdi. Mening hayotdagi maqsadlarimdan biri odamlarni orzu qilgan narsalarga erish qobiliyatiga ishontirishdir. Shveytsariyaga kelganimdan beri uning ortidan quvaman. Ingliz tilini bilmaganim uchun hayot oson bo'lmaganda, men o'zimdan so'radimki, hamma ketgan va hech narsaga erisha olmaganlar kabi, Misrga ketganim yaxshimi yoki qolish hamda muvaffaqiyatga erish yaxshiroqmi? Hujumchining so'zlariga ko'ra, u boshqalardan farqli o'laroq harakat qilishga uringan va mamlakatini tark etgan misrliklar qilgan hamma narsani o'rgangan. Men muvaffaqiyatga erish uchun iste'dodning o'zi yetarlimi yoki o'zimning ruhiyatim ustida ishlashim kerakligini bilish uchun shaxsiyatni rivojlantirish kabi narsalarga e'tibor qarata boshladim. Agar 6-7 yil oldin Misrda bizda dunyoning eng yaxshilari bilan raqobatlasha oladigan futbolchi bormi deb so'raganimda, hamma yo'q deb javob bergan bo'lardi. Endi hammasi boshqacha. Bu mening hayotimdagi asosiy maqsadim edi. Agar men bugun o'layotgan bo'lsam, orzu qilgan narsalarning ko'piga erishganimni bilaman, dedi Salah Yalla Kore bilan suhbatda. 29 yoshli misrlik joriy mavsumda Liverpool safida 32 ta o'yinda 27 ta gol urdi va 10 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Uning ingliz klubi bilan shartnomasi 2023 yilning 30-iyuniga qadar mo'ljallangan. Rasman o'zbekistonlik yana bir futbolchi Yevropa klubiga o'tdi. Bu haqda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati xabar bermoqda. O'zbekiston olimpiya terma jamoasi va Bekobodning Metallurg klubi a'zosi Odilbek Abdumajidov legionerga aylandi. Bu haqda UFA matbuot xizmati xabar bermoqda. Iste'dodli futbolchi O'zbekiston U23 terma jamoasi a'zosi Odilbek Abdumajidov Qozog'istonning Ordabasi klubiga ko'chib o'tdi. Futbolchimizga yangi klubi safida omad tilaymiz, deyiladi xabarda. Ma'lumot uchun, iste'dodli himoyachi o'tgan mavsum klub safida 20 ta o'yinda maydonga tushgan edi.
Shomurodovga Bundesligadan raqobatchi kelmoqda. U jarohatidan endi sog'aydi. Roma Stuttgartning avstraliyalik hujumchisi Sasha Kolajichkaga qiziqish bildirmoqda. Bu haqda Kicker nashri xabar tarqatmoqda. Yuqoridagi manbaning xabariga ko'ra, Italiya klubi yozgi transfer oynasida futbolchini sotib olish variantini ko'rib chiqmoqda. Eslatib o'tamiz, hujumchi yaqinda tizzasidan olgan og'ir jarohatdan so'ng safga qaytgan edi. 24 yoshli Kolajichich joriy mavsum Stuttgart safida barcha turnirlarda 6 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urdi va 1 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Uning klub bilan shartnomasi 2023-yilning yoziga qadar mo'ljallangan.